Bu sovg'a ham sizga. Rahmat, katta o'qinglar. Ha, bo'ldi. Xudo xolasa endi Osiyo chempionligiga, Inshaalloh, endi Xudo xohlasa. jahon chempionligiga qarab, xudo xolasa. Xudo Ha? Sizni duolaringiz bilan mana shu Nima yordam bo'lsa biz yoningizdamiz. Inshaalloh, rahmat. Nima muammo bo'lsa siz yoningizda. Muammo bo'lmasin hech ham. Yaxshi. Qirg'izistonga chiqdi undan oldin. Birinchi o'rinda olib keldi. Polshaga chiqdi. Xudo xolasa nima reytingga ko'tarildi, nimaga kirdi. O'zbekiston samolyotdan tushdi-yu, o'zimiz O'zbekiston chempionatiga kirib ketdi kubikka. Charchag'i hali kirib chiqib ulgurmasdan kubikka ham kirib o'rinda olib keldikda, xudo xolasa. Yaxshi. Молодец. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Boshqa kelamiz yana, xudo xolasa. Yana tabriklagani kelamiz.